Meni dostlarım ko'p. Ha. Chindan ham ko'p. Lekin ular turlicha. Haqiqiylari va soxtalari. Yomon kunimda turadiganlari va qochadiganlari. Xatolarimni, kamchiligimni yuzimga aytadiganlari va g'iybat qiladiganlari. Men uchun har qanday vaziyatda jonlar omon bo'lsin. Yordamga keladiganlari va aksincha tanishganlariga bir oy bo'lmagan qizni ustun ko'radiganlari. Lekin bir narsani aytaman. Men ularga nisbatan qandaydir bir gina saqlab yurmayman. Balki ular o'zlari uchun to'g'ri qilishayotgandir. Balki men xato gapirayotgandirman. Bu muhim emas. Muhimi do'stlarim bor.